Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Erta tongda hammaga xayrli tongni tilaymizda. Tashkent Motors'da ya'ni Xorazmdagi filialidamiz. Hozir bu yerga kelishimizdan sabab yangiliklarni aytib o'tishimiz kerak, o'yin haqida ma'lumot berishimiz kerak, aksiya qachon o'yin bo'ladi, bular haqida ma'lumot berishimiz kerak. I Xorazmdagi filialda qanaqa mashinalar bor? Shular haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Endi Xorazmdagi obunachilarimiz Toshkentga borib yoki boshqa joyga borib to'liq qilish shart emas. Mana shu yerda o'ziga kelib ham, ya'ni bemalol to'liq qilishingiz mumkin. Videoni boshidan oxirigacha ko'rsalaring, nima haqida ma'lumot berishimizni tushunib olasizlar. Tekinga mashina yutib olishingiz ham mumkin. Xohlasangiz Jack M3, xohlasangiz elektromobil yutib olishingiz mumkin. Buning uchun to'liq ma'lumotni ichkarida Umidjon akam bor. Akamizni olamiz. Qani, ketdik bo'lmasa. Hali akam bilan ko'rishganim ham yo'q. Priyam voy. Real biladi. Real, ya. Kun ova juda sovuq ekan Xorazmda, to'g'risi. O'ta sovuq. Top. Minus, ha. Minus 5. Eshigi qitdi endi buni. Ha, bu yoqdami? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tuzukmisiz aka? Yaxshimisiz? Qandaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamaysiz? O'zingiz qanday? Ha, sekin kelyapti. Bizda sizni nimangizga mana? Makoningizga aka. Ey, rahmat. Ham yo'q, yaxshimi axir aka? Bo'ladi, zo'rku, o'zingiz qanday? Tejimsiz. Sovuq, sovuq-ku, ha, bitta. Hali issiq-ku bu aka. Ha, bu issiqmi? Ha, sovuqlarni ko'rmadingiz. Yangilar. Ana mana bu mashina kelibdi-da, baflar kelibdi. Balam keldi, Xudoga shukr-da. Ha. Obunachilar bilan. Assalomu alaykum. Afsona TV kanali obunachilari, Toshkent Motors kanali obunachilari, kelayotgan yangi yil hammaga muborak bo'lsin. Ha, endi aka, birinchi videoda bu rolikni boshlashdan oldin o'yinimiz nima bo'lyapti? O'yinimiz konkurs ishtirokchilar nimasi tugadi. Xudo xolasa, yo 24-chi, yo 25-chi chiqlada. O'yinni o'zini ham o'tkazamiz, Xudo xolasa. Vaqti hali aniq bo'lmaganligi uchun hozircha nima bo'lib turibdi. Qaysi kunligi aniq emas. Aniq emas, ha. Lekin yangi yilgacha bo'ladi. Yo'q, albatta. Yo 24 yo 25 Xudo xolasa. 27. 27mi? Ha, 27 bo'lsa 27-ga Xudo xolasa. Endi sizlar Toshkent ko'p qatnaysizlar, sizlar yaxshiroq mandan xabardordasizlar. Bo'ldi aka, bular qana bo'lyapti endi bular narxiga? Xo'p, bog'larimizda faqat avtomatlarimiz bor hozir. Mexaniklar qolmagan. Şu uchun hozir bular narxi 23000. Comfort avtomat. Bu comfort. Bu comfortdi. 24000 luxury avtomatimiz bo'lyapti. Xorazmga ham kelib qo'yibsiz-da, tashqarida ham bor ekan bitta. Bitta ko'k tashqarida, oxir ichkarida. Xullas M3, M4 hozir hammasi naqd pulga turibdi adashmasam. Albatta. Hammasi bu ham naqd pulga. Bu ham naqdi. Hammasi naqd pulga turibdi ekan akalar. Sotib olingan qo'llar bo'lsa, bemalol kelishlaring mumkin. Rossiyaga qatnayman degan akalarimiz uchun ham, Toshkentga qatnayman deganlar uchun, oilaviy sharoitda minaman degan akalarimiz bo'lsa ham, bemalol mana kelib sotib olishingiz mumkin. Keling endi bu yoqni o'zim tarsilatib tashlayman mana. Akamiz bilan bir chiroyli qilib obzor qilamiz. Ma'lumotlarni uchun aniq bilib oldingiz uchun aka. Xudo xolasa. Aha. Xo'p, salonlardan bir ko'rsatib tushuntirib o'tamiz, bir boshdanmi yo sekin yuzaki ma'lumot berib o'tamiz. Bo'ldi, bo'lmasa, xo'p, motordan boshlaymiz. Endi baribir yuragi mashinaning motori bo'ladi. Motori 2 lik atmosferli motor. Aha, 2 lik. 2 lik. 145 ot kuchidan iborat. Bu diskka saka diskka ekan, bu zavodda. Zavodskoy. Aha, zavodskoy saka diskka 17 razmerdagi balonlar. Ha, 17 razmerdagi balonlar akalar mana. Ko'rishlari mumkin. Ham narigi M3 M4ga qaraganda oldi ham o'ta katta ekan, qarang. I ichi ham ancha keng. Ularga nisbatan. Ha, ichi ham ancha keng. Ha, bemalol qisilmasdan. Bu koja bas ekan bu. Yo'q, bu komfort varianti ko'r, shuning uchun bu koja emas. Luxury variantimiz. Aha. Koja salon bo'ladi ekan. Luxurydan bu arzonroq, ha? Ha, bu 1000 dollarga arzonroq. Bu arzonroq ham. Akalar, avtomat karobka bu ya mana. Avtomat, start stop. Chiholda bo'ladi, aka. Shunday. Qolgan joyi hamma yog'i bir xil. Monitorlari, mana bu yog'lari ham undan tashqari mana. Control, climat control, multirul. Hammasi bor. Hammasi luxury bilan bir xil. Farqlari saloni. Bu yonma-yon joylashgan. Luxurimiz alohida-alohida kapitan sedaniga o'xshab ketadi. I bu materialda narigimiz koja salon. Farqi shunda, boshqa joyda farqi. Ikki aytgancha, ha, aytgancha tumankasi bor uni. Ha. Oldingi tomonida tumankasi bo'ladi, ana bu yerda. Ha, bunda yo'q lekin. Yo'q. Bitta bu yerda, bitta bu yerda. I bu yerda ham bor, ha. Tumankasi bo'ladi, boshqa tomonlama farqi yo'q aka. Ha. Xuddi shu narsa, razmeri,
elektr paket bas, doğrumi? Yo'q, ochilib yopilishida elektr. Hozir qaysi kategoriyada minamiz buni? Buni B kategoriyada. Ha, B kategoriyada bu yo'l bo'lsa bo'ladi. Ular ham metanga o'rnashadimi bu? 100%. Metan, propan doholasa tushadi. Zadniy kameralargacha bor ekan, ha? Buni bagajini ko'ring, buni ham bagaji anchagina keng. Ha. Xuddi emishni bagajga o'xshab ketadi. Ya'ni masalan 8 ta odamni qatnamoqchi bo'lsalar-mi, bemalol shu yerda 8 ta odam sumkasi ketadi uje. A ko'pchilik aytayapti, B kategoriyada bu 8 ta aytganchilik, 9 ta odamni B kategoriyada mini bo'lmaydi degan gap-so'zlar ham bo'lyapti-da kommentariyada. Shunda endi u 9 ta passajerni olib yursangiz bo'lmaydi. Bu 8 ta passajer-ku, shuning uchun bunga ruxsat bor. Ha, bunga ruxsat bor, ha, bemalol. Haydovchidan tashqari 8 ta bo'lsa agar bemalol B kategoriyada haydasa bo'ladi aka. Bakimiz 58 talik resorda joylashgan bo'ladi. Resor ha bu aka? Xuddi shunday. Ey, orqa privet. Resor akalar mana. Ko'rishlaring mumkin akalar. Bu ham Damas forma, nima forma ekanda bir taraflama ochiladi. Emishlarga o'xshagan-a? Shunday. Без ключи доступ ён бор. А, ишлади бу ҳам? А, албатта. Қани? Ҳозир ана калитни ола ичкарида. Қаб без ключи доступ бор. Энди ишлади, а? А, ёпилди. Калит ман қолимда. Аҳа. Энди очилди. Очилди. Электр пакет эканда бу ҳам ака? Худди шундай. Мана кўринишлари. Уро регулюкка бўлади экан. Шу битта люк қўймаган эканда бўлади экан. Битта люк кетмайди, атганизга. Битта люк қўймаган экан мана. Avtomat korobka xullas akalar. Qiynalmaysiz shahardagi ishlarda ham bemalol mazza qilib yurasiz. Avtomat bo'lgan. Keyin buni yana bitta plus tomoni aka, bu M3ga o'xshab sep. Remen emas. Remen emas. Ha, ko'pchilik zubchat remen desa agar u uziladi, qiynalib qolamiz deyilgan joylar bo'ladi. Bu ham xuddi shu uchun sepda kelgan aka. Buncha-munchaga nima bo'lmaydi? Yo'q. Baho bo'lsa. Hozir qaysi nimalarimiz bor? O'zimizga masalan naqd pulga turgan. Kelib sirasi sanab xorozni o'zidan bo'lsa agar masalan bavni oq rangi bor, ko'k rangi bor, avtomat komfortidan. Ikki xili bor. Xuddi shunday. Jaklarimiz M3larning qorasi bor. M4larning qorasi, oqi, kulrang 3 xilidan bor. E yana bitta plus Jack M4larni zavodskoy 9 kishilik B kategoriya haydasa bo'ladigandan ham qorasi. Mexanika bu? Mexanika? A mexanikasi ham keldi. Aha. Hurmatli obunachilar, mana 9 kishiligi ham kelgan, shu mexanikasi ham kelibdi. Jack M4 bu akalar mana. Bemalol B kategoriyada haydasalar bo'ladi buni ham. Ha, B kategoriyada haydasa bo'ladi buni ham. Agar buni xohlasalar oq kerak bo'lsa, oqni ham yetkazib beramiz. Ha, oqlari bor. Albatta. Buni hamma yo'g'i bir xil nima bilan? Bir xil, faqat M4 bilan. Ha, ana bu yerdagi ikkita signallarisi yo'q. Ha, ikkita signal yo'q xolos. Boshqa tomonlarda biror o'zgarishi, farqi nimasi yo'q. Bitta polik qolaganda aka, bitta polik qilishadi nasib. Bitta polik qolganlar, akalar mana. Qolgan joy hamma yo'g'i bir xil, mana. Buning ko'rinishlari. Bular ham nalichda tayyor, narxi ham xuddi M4 dan o'sha narxda, bir xil. 22 ming. 22 500 bo'ldi kechadan narxlarimiz, aksiyadagi narxlarimiz tugadi. Endi aksiya tugadi menda. Aksiya endi tugadi. M3'larımız 19 bin, M4'larımız 22.500 bo'ldi. 22.500 dolar bu takiler. Aksiya narxidan uje ko'tarilibdi narx. Endi sotib olinglar qon inson bo'lsa kelib, ko'rib, xohlaganingiz, xohlasangiz yangi VIP'ga mana ko'rib turibsiz. Xohlasangiz mana bundan sotib olishingiz mumkin. Tanlash imkoniyatingiz bor. Ikkovi ham metan, propan 100% ishlaydi. Orqa sensorlari buni 100 marta ko'rsatganmiz agar. O'shaning buni to'liq tushuntirmaymiz. Faqat naqd pulga bor, shuni aytib o'tkazamiz. Nalichinga kelasiz, bu lekin yangilik bu, ha? Bu 9 talik. Bu qilinmaganda, adashmasam. Endi M4 qilingan, faqat shu ikkita signalasi yo'q bo'ldi-da. Keyin yana bitta nima, hozir masalan ko'pchilik baribir bizaga endi kredit qiladi-ku, kreditlar yopilib qoldi. Olsak bo'lmaydimi deganlar bo'lsa agar, hozircha yana imkoniyatimiz bor. Ular yangilikdan keyin narx yana oshadi deyshyapti. Agar 30%dan ortiq pullari bo'lsa, kelib hozir ham to'lov qilib qo'yib, bittasini band qilib qo'yishlari mumkin. Yangi yildan keyin kredit ochilgandan keyin qolgan summani chiqarib olib ketishlari mumkin. Narx o'zgarmaydi. Ha, tushunarli. Demak, hozir to'lov qilib 30% mashina band qilish uchun qolganini bank ochilganda to'lov qilsa bo'ladi. Albatta. Mana bunaqa variant ham bor ekan. Narximiz o'zgarmasdan qoladi. O'sha narx. O'zi narxida qoladi. Xuddi shunday. Qanchaga sotilgan bo'lsa, o'sha narxda turadi. Xuddi shunday. M3lar bor, xohlasalaring akalar mana. Endi bular eng ko'p kutgani qancha bo'lgan edi aka buni?
En uzak müddet kütülgeni? 80 günde topşırdı adaşmasam. Berekilen 80 günde topşırılgeni. Bana hazır heykeler, nasıl götürdü bana? Kop kara rengiden. Ne kadar hoş veriyor biz bunu ki? Hazır. Kıyıp. Bunga tandirovga qilib beramiz, tumanga qo'shib beryapmiz. Ha, tumanga yo'q, lekin tandirovga bor. Ha, yo'q, bunga tandirovga hali qilinmagan, qilib beramiz. Bular yangi keldimi? Bular yangi kelgan hali. Ha, hammasi yangi kelgan uypiska ekan. Tandirovkasi tortib beriladi, tumanga qo'shib beriladi. Ha, o'zi qo'ydirib olaveradi. Xuddi shunday. Monitor bormi hozir? Monitorlari bor, uje zavod qilib kelgan. Mana monitorlari bor ekan akalar o'zi. Android monitorlar, konditsioner monitorlar. Bemalo YouTube ulab nima qilib ketsalar bo'ladi. Endi bular ham o'zi ancha. Lekin bu haqiqiy sinovdan o'tdi aka bu mashina. Bularni Rossiyalarga borib buni o'zi olishi minish yurgan qanchadan qancha obunachilarimiz buni yuribdi buni. Shunday. Elektro paket, oynalar tushirib ko'tarasizlar bemalol. 2 motori 1.8 lik. 1.8 motor. Bu ham atmosferni, ha? Atmosferni. Turbogaz, atmosferni. Metanga, propanga 100% tushadi bilmaganlar bo'lsa bay kategoriyada bemalol minsangiz bo'ladi. Narx pulga turibdi. Kutish yo'q, lekin narxida o'zgarish bor akalar. Narx qancha endi buni? 19 bo'lgan. 19 ming dollar. Bu 18,5 ming dollar edi o'zi aslida. Aksiya tugadi. Xuddi shunday. Endi bundan buyog'i shunaqa. Demak, hozir xarid qilgan odamlar ertaga o'yin nima bo'ladigan bo'lsa, aksiya bo'ladigan bo'lsa, o'shanda ishtirok etadi ekanda. Yo'q. 150 tada. Yo'q, 150 talagimiz to'liq bo'ldi. Ha, to'liq bo'ldi shu. Ha. Shu uchun bizda o'sha to'liganigacha narxni ko'tarmasdan turdik, o'zgartirmasdan turdik, mijozlarimiz noto'g'ri tushmasligi uchun aksiyamiz, nimamiz, konkursni ishtirokchilar to'liq bo'lgandan keyin narximiz o'z holiga qaytdi. Ha. Mana akalar, xohlasangiz qora, xohlasangiz oq. Xohlasangiz mana bunaqa mashinalar. Tanlab olishingiz mumkin. Bu ham shu bir xil pasht, to'g'rimi aka? M4, ha, 11 taligimizda bu. Ha, bu avtomati. Yo'q, yo'q, mexanika. Mexanika mi? Mexanika. Ha, mexanika. Buni bu avtomati ham bor. Keldimi? Naqd pulga bormi? Bor, undan ham bor. Avtomat naqd pulidan ham bor. Mana orqalari ham. Har bitta qatori konditsioner, pechkasi, reminlar bilan jihozlangan. Endi monitorlar bular zavodskoy bo'lib kelyapti. Bular ham xuddi shunday, ha. Android monitor bo'lib kelyapti. Mana zavodskoy monitorda bo'lib kelyapti akalar. Climate control, cruise control bor. Bor ular hammasi, aka. Shunday. Xo'p, metanni qo'yib olamiz. 100 talikdanmi, 65 talikdanmi metanni qo'yib yoki propan qo'ysalaring men yana ham tavsiya qilaman. Ham uzoqroq yurasiz, ham ochiqda turmaysiz. Propanni kuyib, bemalol haydaverasiz. Qaysi biridan kerak bo'lsa, akamizga aloqaga chiqinglar. Bemalol Xorazmda filialiga xohlagan turdagi, ya'ni Xitoydan kelgan avtomobillarni hammasini yetkazib beramiz. Xudo xolasa. Spes texnika ham u, xudo xolasa. Farq yo'q, bundan buyog'iga yangi yildan keyin uje spes texnika ham olib kelish harakatida bo'lasizlar aka. Bu haqida ham ma'lumot keldi. Xuddi shunday. Qaysi nomerni qo'yamiz aka endi? Xo'p, 71-lik. 71-lik 200 44-49 44-49 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xohlasalaring Telegram'im bor, nomer bo'lsa, o'zingiz nomeringiz. Xuddi shunday. Aloqaga chiqishaveradi. Xuddi shunday. Bo'ldi mana. Bu yerda mashinalarimiz bor. Qanaqasidan kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelib, tanlab olib ketishlar mumkin. Mana ko'rsagan bo'ladimi buni aka? Bemalol, bemalol. Ha, mana bu netiz, rangi boshqadir. Ha, ko'k rang deganim shu, Comfort avtomat ko'k rangidan. Buni golden bilan qora rangidan ham bor. Toshkentda kerak bo'lsa, agar yetkazib beramiz. Ha, to'lovda qiladi, siz yetkazib beriladi. Ya'ni kutib o'tirilmaydi. Yo'q, yo'q aka. Haftalab, oylab kutish yo'q hozir. Xudoga shukr, kutish yo'q endi. Hamma mikroavtobusga. Bor. M3, M4, M4 9 kishilik, 11 kishilik, bav, hammasidan bor. Mana aziz obunachilar, kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Ichkaridagi mashinalarni ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qanaqa mashinalar bor, nimalar bor, hammasi haqida ma'lumot berib o'tamiz. M3lar, M4lar, bavlar kelgan. Yangilik bor hammaga.